Ideal ish mana bunaqa bo'ladi. Пена lar toza, xotirjam. Коробка lar 15 santimetr hozirga. Assalomu alaykum, Telegram, Instagram profilimiz kuzatuvchilari. Navbatdagi eshik romlarimizni o'z egalariga olib kelib o'rnatdik. Juda ham chiroyli holatda bo'ldi. Коробка lar 15 santimetr. Gullari ham от души, обой larga juda mos chiqdi. Bitta, ikkita, uchta, to'rtta eshik qilib berdik. Bu eshigimiz Farg'ona shahariga bo'ldi. Besh boladan chiqqandagi дом, yangi tushgan новостройка дом larga. Juda ham chiroyli holatda bo'ldi. Gullarning ham gullari, qop-qora замок lari bilan. Hop, kimga shunaqa chiroyli xizmatlar kerak bo'lsa, o'zimizga murojaat qilaverasizlar. Hammasi o'zimizda. Birinchi qo'l mahsulot, arzon va sifatli. Andijon, Farg'ona, Namangan, Toshkent viloyatlari bo'ylab o'lchash, o'rnatish xizmatlari mutlaq bepul. Ekranga nomer qo'yib qo'yamiz. Aloqaga chiqaverasizlar. E'tiborlaring uchun rahmat.